Mana, akajon. Mashina man olaman, shoshyotuvdim. Kechirasiz. Mana, aka. Xo'p, rahmat. Uzr, tanimadim. Mahallada yangimisiz deyman? Yaqinda ko'chib keldim. Ha, Ismim Umidboy. Xush kelibsiz, Umidboy. Nechta non? To'rtta. Xo'p bo'ladi. Endi, Umidboy, sir bo'lmasa, qayoqlarga yo'l oldingiz? Shu mahallada Rustamboy degan bir yigit bor ekan. Shuni oldiga ketyapman. Mahallani boyi ekan, a? Uch to'rtta bizneslari bor ekan, do'konlari, Samarqandda ham kolbasa zavodlar, a? Shunaqami o'zi? Shunaqa. Taniyman. Yaxshi bola. Shu bola bilan bir ko'rishib qo'yay. Yaxshida, mana, aka. Rahmat. Yo'q, pul kerak emas. Bugun non tekin. Tekin? Rustamboy sharofati bilan haftada bir marta tekinga non tarqatamiz. Gap yo'q lekin. Qalbi ham boy ekan, a? Shunaqa. Rustamboy bilan o'zi nimaga ko'rishmoqchi edingiz? A. Bundan buyog'iga mahallada ikkita boy bo'ladi. Bittasi Rustamboy bo'lsa, ikkinchisi Umidboy. Umidboy, ha. Shuni aytib bir qo'lini olib qo'yay Rustamboyni. Yaxshi, boylar ko'paysin.